Assalomu alaykum, yurtdoshlar. Shu bo'g'oz qo'ylarimiz sotiladi. Ena bola bo'g'oz, bir ena bola qo'yimiz bor. Shu enasi ham qo'sha kelib turibdi уже. Ikkinchi bolasi urg'ochi. Shu bolasi. Buni puli 7 million aytiladi. 6,5 million bo'lsa beramiz, xudo xohlasa. Yana barashan qo'chqorimiz. Keyin bular bo'g'oz qo'ylarimiz bor. Shu hammasi bo'g'oz qo'y shular. Hammasi yosh qo'zilar. Biri shu birisi 4 tish bo'lishi, shu 4 tish. Qolgani yosh qo'zilar. Bir oy, 1,5 oy tug'adigan qo'ylar hammasi. Yana bunda bir qo'shmaqi bor. Romanov bilan chatishgan qo'y bu. Avval ikkini tug'gan, ikkinchi bolasi hozir. Bir tug'isha ikkini tug'gan, yana bo'g'oz. Bu bir oy tug'adi, xudo xohlasa, uzoqi bilan bir oy. Yana bunda Edilboyi. Bu ham bo'g'oz qo'y. 4,5 million shu qo'y. Yana borg'ilari 4 milliondan shular hammasi. Keyin bunda bir orashan qo'yimiz bor. Birgina. Mana bu yerda yaxshi ko'rinarmikan? Shu. Yo'q, yana yuzi. Endi shu orashan qo'yimiz. Endi shu birisi qimmatroq edi. Bizlar qarab turgan qo'yimiz bo'g'oz. Bu ham qo'zi qo'yali. Birinchi tug'ishi. Mana qo'chqori, shu qo'chqori. Bir qo'chqor, bir qo'y bor arashanlar. Bular bahasi qimmatroq. Qolganlari 4 million, 4,5 milliondan. Keyin sadaqalik narsalarimiz ham bor, qo'chqorlar. Aynan. 3 million, 3,5 million, 2,5 million ham bor, har xilisi bor aynan. Mana shu qo'y qo'chqorlarimiz sotiladi. Kema bo'g'oz qo'y, sadaqalik qo'y qo'zi kerak bo'lsa, telefon orasida telefonlarimizni yozib qo'yarmiz. 90dan 924 72 02 telefon nomerimiz yine. Hammasi ishlar ham 4 million so'm shu qo'zilar. Birinchi tug'ishi. Yana bundan ham birlar kelib turibdi. Yana shu ham 4 million. Ajoyib. Qo'ylar yosh hammasi. Uning qari qo'y yo'q. Yana ikkinchi tug'adi deymiz ham 4 million. Kimga kerak bo'lsa, telefon uraverasizlar. Qo'ldan kelgancha to'p berishga ketkazamiz bo'g'oz qo'y, yaxshi qo'ylarni. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ish kanalga подписка bo'lib qo'yinglar. Tez-tez yaxshi-yaxshi qo'ylarni chiqarib turamiz. Xudo xohlasa, sog'lik bo'lib tursin. Hammangizga omad.